2,5 ming. Mana 2,5 ming dedilar videoni boshida. Men olib tashlayman. Narxini aytyapsiz bab. 2,5 ming dedilar. Mana bu qo'chqorcha ekan, mana bu soluvchi ekan, mana bu onasi. Nechinchi qorin? 3. 3-qoringa tug'gan. Sog'lig'ini bo'yi 85 dan oshig'i. 87 ham kelib qolsa kerak, xudo xohlasa 85 oshiq lekin. Bitta qo'chqorcha, bitta sog'luvchi. 2,5 ming debdilar, lekin telefon qilib savdolashasizlar bemalol. Xohlagan narxinglarni aytaveringlar bemalol. Suti zo'r ekan lekin. Bolani ham zo'r boqqan, mana qaranglar. Hali ham suti polvon bo'lib turibdi. Nimalari yaxshi lekin kelasini ham. Afg'on uchun endi.